Tanish, bu ham senga o'xshab aybsiz. Laqabi Kinjal. Просто pichog'ini o'ynatib o'tirganida tirpilla kelib sanchib olgan. Bo'ldi. Bu esa ayiq. Havoga mush otgan payti mushi bor bir bolani boshiga tegdi. Boshi yorilib ketdi. Buni ham aybi yo'q. Bu esa yovuz. Святой dan ketgani uchun ikkitasini chavaqlab tashlagan. Sen isming nima? Meni ismim Shohrux, брат. Shohruh endi ko'chada qoldi. Bugundan boshlab зэк Ruh bo'lasan. Bopladi, шеф. Kinjal olib kel. Chifi. Bu shifer. Buni haqiqiy мужик lar ichadi. Keyin mehmonlar ichadi. Keyin esa qolganlar ich. Qanday ichasan buni? Hoppa. Meni oilam bu. Ber. Tort qo'lingni undan. Sen qo'l. Очки mi? Очки mi? O'sha. Senga jim o'tir deyilganmidi? Nega momo qilyapsan? Mana uni kiyda, kartzerga yur. Eh, qayerlarga kelib qoldim? Nimalar bo'lib ketdi hayotimda? Shu kunlar ham bormidi boshimda? Bu yerlarda sen na borsan va na yo'qsan. Shunchaki mavjudsan. Sog'indim sizni, onajonim, sog'indim sizlarni, bolajonlarim. Men shunchaki sizlarni judayam qattiq sog'indim. Juda ham qattiq sizlarni ko'rgim kelyapti. Biz doim qalban birgamiz, bir nafasdamiz. Hech qachon meni yodimdan chiqmaysizlar. Sizlarni yaxshi ko'raman.